Tog'a, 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 bu yoqqa qarang, bu yoqqa qarang, tez tez keling. Tog'a, bu videoni boru tog'alarga yuborib qo'yinglar. Tog'a, siz ham yuborib qo'ying tog'angizga. Jiyani borlarga Musadan ishlab chiqarilgan Jiyan degan сироп keldi. Tog'alar, jiyanim tomog'i og'rib qoladi, мороженое olib bera olmayman deb qo'rqib yurgan bo'lsangiz, именно mana shu siz uchun. Bemalol olib berasiz. Xuddi мороженое ni o'zi. Tog'a, yaqinroq keling. Xuddi мороженое ni o'zi. Mana jiyanga olib berasizda, jiyan, mana senga мороженое deysiz. Haligi jiyaningiz ham boru, o'zida yo'q xursand bo'ladi. Qaranglar, bismillah. Qaranglar, xuddi мороженое ni o'zi. Lekin yomon qattiq ekan. Muzlab qolibdi. Ozgina eritgandan keyin jiyanlaringiz tog'a deb bo'lmay ketishadi-da. Tog'a, esingizdan menga olib bergan bir paytlar. Lekin bunaqa Musa jiyani сироп lari bo'lmagan, faqat мороженое bo'lgan. Короче, bu videoni tog'alarga, tog'asi borlarga yuborib qo'ying, o'zligi biladi. Sizlarga mana shu jiyanni olib beradi. Kelinglar, bizada bor. Bemalol. Короче, soni cheklanmagan. Xohlagan miqdorda olishingiz mumkin. Yeyishni davom etaylik. Qarang. Lekin zo'r ekan. Bizdan kuzatishda davom etinglar. Gapirolmay qoldim.